Keski qarshi zo'ravonlik qilish. Sog'liqni saqlash xodimlari va politsiyani bir qishloqda ana shunday kutib olishdi. Panjob mintaqasida bu kabi holatlar birinchi marta ro'y berayotgani yo'q. Odamlar qo'rqib qolishgan, chunki shifoxonalar abgor ahvolda va ko'pchilik nobud bo'lmoqda. Sucha Singh yaqinda 56 yoshli xotinidan ajraldi. Unda virus topilgandi. Koronavirus bo'lmagan gap. Xotinimning onasi 80 yoshda va u hamon bardam. Faqat hukumat yomon siyosat yurgizmoqda. Shuning uchun bu balo keldi. Biz bu haqda eshitmagandik. Endi ular odamlarni olib ketib o'ldirishmoqda. Juda ko'p joylardan shunaqa xabarlar kelmoqda. Yaqin-yaqingacha COVID asosan shaharlarda tarqayotgandi. Ammo endi virus qishloqlarga ham ko'chdi. Sucha Singh kabi koronavirusga ishonmaydiganlar talaygina. Ijtimoiy tarmoqlarda mishmishlar urchigan. Bu esa o'z navbatida testlarga qarshilik kayfiyatini kuchaytirdi. Ijtimoiy tarmoqlar yangilikka to'la. Ularda aytilishicha, tana a'zolari o'g'irlab sotilmoqda. Faqat qishloqlar emas, balki butun dunyo bundan qo'rqib qolgan. Bu qishloqdagi yagona shifoxona. Biz bu yerda faqat bir shifokor ishlayotganiga guvoh bo'ldik. Bu yerda laboratoriya yo'q. Test olish imkonsiz. Kimdir test qilmoqchi bo'lsa, unda tumanning shifoxonasiga borish kerak. Mishmishlar tarqashi barobarida o'lim holatlari ham ortib bormoqda. Ta'siri halokatli bo'ladi. Odamlar hech qachon o'zlarining virusga chalinganlarmi yo yo'qligini bilishmaydi. Ular virusga chalinsalar ham avvalgidek yuraverishadi. Vaziyat og'irlashadi. Keyinroq shifoxonaga kelishganida og'ir ahvolda bo'lishadi. Bu holatda esa ularga tibbiyot yordam bera olmasligi mumkin. Panjob mulozimlari hozir ikki jabhada jang qilishlari kerak. Biri virusga qarshi, ikkinchisi esa mishmishlar tarqashiga.